Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu selamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men ittebahum bi ihsani ile yevmiddin ve ba'd. Demek Uhud gazatını geldik. Uhud gazatı 3. Hicri'de bulup etken gazatlardan ve bu Medine'nin aldıdaki Uhud dağının atrafında bugün ve cen başı da Müslümanların faydası gibi bugün ve Müslümanlar kuplap şicatlarını korsatken ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem büyürgen kemançıyla ta çükünüge kadar cen aldıya yürürgen. Kemançıyla çükenden ki mağlubiyet kelishliğini boshlagan, hatto Nabi sallallohu alayhi vasallamni oldidagi mana bu o'ng tarafdagi pastki tishlari, rubaiya deydi buni, ikkita tishdan keyin keladigan tishlari va mana bu yerlarga dubulga kirib qolgan, ha? Va Nabi sallallohu alayhi vasallam amakilari Hamza radhiyallohu anhu katta sahobalardan shahid bo'lgan va shundan keyin, ya'ni jang orqasiga ketishligini boshlagan va Nabi sallallohu alayhi vasallam nima qilgan? O'zini atrofiga sahobalarni to'plashlikka chaqirgan. Hatto o'ziga xatar bo'lsa ham keyin sahobalarni bir qismi to'plangan, o'sha kunda sahobalar 3 qismga bo'linib qolgan. Bir qism orqaga qaramay qochgan, bir qism o'lgunimizgacha jang qilamiz degan va bir qism Nabiy sollallohu alayhi vasallam atrofida turgan. Bu qachon 3 qismga bo'lingan? Nabiy sollallohu alayhi vasallam o'ldi degandan keyin. Nabiy sollallohu alayhi vasallamni o'ldi degan xabar tarqagandan keyin 3 qismga bo'lingan. Bir qism nima qilishini bilmas, sarosimaga qolib orqaga qarab qochgan va bir qism qolib oxirgacha urushamiz degan, bir qism Nabiy sollallohu alayhi vasallam oldida bo'lgan. Xuddi shunaqa. Buni juda ham ko'p qaytaramiz. To miyelida sobit bo'lsin. Sizlar ishonib yurgan yoki suyanib qolgan odam shahid bo'lsa yoki boshqa bo'lsa, ana shu eng afzal sahobiylar kim edi? Nabiy sollallohu alayhi vasallam oldidagi edi. Ya'ni haqiqatda shahid bo'lsa bir kishi demoqchiman-da. Eng afzali kim bo'ladi? Ana shu odam shahid bo'lgan narsaning ustida ular ham shahid bo'lishi kerak bo'lgan kishilar bo'ladi. Tushundingizmi? Masalan, amir shahid bo'lsa, amir nimaning ustida ketgan bo'lsa, ya'ni haq ustida shahid bo'lgan bo'lsa, askarlar ham shuning ustida ketishlikka harakat qilish kerak oxirgacha. Tushundingizmi? Hayotdagi chunki asosiy maqsadingiz Allohga salomat yo'liqishingiz. Tushundingizmi? Ertaga sizga na amir, na shariy, na siz yaqin do'stingiz, na ahlolingiz shafoatchi bo'la olmaydi. Tushunyapsizmi? Sizga ertaga faqat solih amalingiz turadi. Mana kechagunda Facebook bilan Instagramni qanchagadir ishlamay qolgan. Qanchagadir ishlamay qopti. Keyin hammen sarosimaga tushib qolgan. Keyin bir arab nimalaridan biri yozibdiki, odamlar hozir debdi, bitta Facebook ishlamasa shuncha sarosimaga tushib qolyapti debdi-da endi. Bir misollarda bu. Qabrda qanday sarosimaga tusharkan deyapti. Ya'ni qabrda sizda solih amalingizdan boshqa hech narsa bo'lmaydi. Hech narsa qolmaydi. Shuning uchun mana shu solih amalni ko'paytirish kerak. Demak, sahobalar shu 3 qismga bo'lindi va Nabiy sallallohu alayhi vasallamni tirikliklarini bilgandan keyin ana shu paytda keyin mushriklar yopirilgan Nabiy sallallohu alayhi vasallam atrofiga, chunki Nabiy sallallohu alayhi vasallam meni oldimga deb chaqirgan. Men tirikman degan. O'zini o'ldirishligini bilsa ham, misolda xatar borligini bilsa ham, keyin sahobalar qattiq tur bergan shu yerda. Shu yerda 7 ta sahobiy, ansor sahobiy shahid bo'lib, 2 ta muhojir qolgan. U Sa'd ibn Abbaqqos bilan Talha ibn Ubaydulloh radhiyallohu anhu. Shuning uchun Talhani Nabiy sallallohu alayhi vasallam ahdiga vafodorlarni kim ko'rmoqchi bo'lsa shunga qarasin. Lekin Nabiy sallallohu alayhi vasallam Uhudda bir necha marta unga jannat vojib bo'ldi degan. Talhani o'ziga bir necha marta unga jannat vojib bo'ldi degan. Nima uchun? Qiyin kunda tur bergan uchun. Shu esdan chiqmasin. Jamoat ishlarida hamma birga qatnashaveradi, lekin qiyin kunda turib beradigan o'ta kam bo'ladi. Keyin o'shalarni Alloh subhanahu taolo nima dedi? Minal mu'minina rijal. Ha, sadaqu ma'hudullohi alayh. Mu'minlar ichida, ya'ni mu'minlar bir toifa bo'lsa, ularning ichida alohida yana bir toifa bor. U qaysi toifa? Rijal toifasi. Rijal toifasi. Va kundagi shujoat ko'rsatgan ayol Ummu Umara degan ayol va o'sha kunda zahmiy bo'lgan o'sha kunda eri ayoli o'zi qatnashgan jangga. Bir necha sahobalar qatnashgan va Ummu Sulaym, Anas radhiyallohu anhu onalari va Oysha onamiz zahmiylarning orasida sakrab-sakrab yurib suv tashirdi deydi. Ya'ni shunaqa jasoratni ko'rsatishgan va Nabiy sallallohu alayhi vasallamni sahobalar keyin biladi tirikliklarini. Keyin sahobalar o'rtada uzilish bo'lib qoladi-da, Nabiy sallallohu alayhi vasallam Uhud tog'i tarafda bir sahobalar o'lgunimizgacha urushamiz degan bu tarafda va o'rtada mushriklar bor-da, uzilish bo'lib qoladi. Maysam o'rtani ochib koridor qiladida, sahobalar keyin qo'shiladi. Qo'shilgandan keyin qayoqqa qarab chiqadi? Toqqa qarab chekinadi. Demak, jang paytida chekinishlik joiz. Nima uchun? Illa mutaharrifan liqital aw mutahayyizan ila fiya. Yo jangni taktikasini o'zgartirishga yo bir toifaga borib qo'shilishlikka. Tushunyapsizlar? Shuning uchun qaytishlik joiz. Mana bi sollallam ko'p birodarlar, nima desam, sahobiylar shahid bo'lib boshqa bo'lishligini ko'rgandan keyin orqaga chekindi. Shuning uchun ham masalan janglarda askariy qo'mondan chekinamiz desa, chekinishlik kerak. Ya'ni sizlar ishongan yaxshi askariy qo'mondan bo'lsa, chekinamiz desa, chekinishlik kerak. Chunki askariy qo'mondan askardan ko'ra jang nimalarini yaxshi biladi, g'olib holatda. Va
Keyin sahabalar çekinib qo'shilib tog' tarafga chiqishadi. Abu Sufyon kelib tog'da suhbat qiladi. Muhammad tirikmi, Abu Bakr tirikmi, Umar tirikmi deydi. Uchalasiga javob berilmaydi. Keyin bo'ldi bular o'lib ketaveramiz degan paytda keyin Umar odam qo'y bekorlarni aytsam biz tirikmiz deb aytadi. Va shundan keyin xulos kalom qurayshliklar qaytgandan keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam Ali radhiyallohu anhu bilishlik uchun qani ular Makka ketadigan bo'lyaptimi yo Madinaga jang qiladigan bo'lyaptimi? Agar tuyalarga mingan bo'lsa Makka ketadi, otlarga mingan bo'lsa Madinaga. Chunki ot bilan nima qilinadi? Jang qilinadi, tuya bilan safar qilinadi. Deb Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdi va Ali radhiyallohu anhu ko'rdiki, ular safarga otlangan. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam va ashablar tushdi. Bu yerda Hamza radhiyallohu anhu musla qilingan holatda topishdi va Mujaddafillah Abdulloh ibn Jahsh radhiyallohu anhu u kishining ham yerlari kesilgan holatda topishdi. Va Sa'd ibn Rabi' radhiyallohu anhu buni ham shu joni chiqadigan holatda topishdi. Ko'plab sahobiyalarni mustaqilingan, ya'ni quloq burunlari kesilgan holatda topilgan. Va Nabiy sallallohu alayhi vasallam Hamza radhiyallohu anhu uchun qattiq yig'lagan va Madinaga qaytib kelgan Ansoriya sahobalar erlar uchun qattiq yig'lashgan va Hamza radhiyallohu anhu uchun Nabiy sallallohu alayhi vasallam nima degan yig'laguvchi yo'q deb aytgan paytda Ansoriy sahobalar eshitib olib, ya'ni Hamza uchun yig'lashgan. Shu darajada, ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallamga bir itoatda, hatto yig'idan itoat qilishgan va itoat masalasida Nabiy sollallohu alayhi vasallamga eng qattiq ergashgan sahobiylardan mashhuri Abdulloh ibn Umar radhiyallohu. Hatto Nabiy sollallohu alayhi vasallamni tuyasi bilan tuyasi ergashib yuraverganidan Nabiy sollallohu alayhi vasallam bir yerga borib cho'kardida, odati bor edi. Bir yerga borib tuyasini cho'ktirardi. Abdulloh ibn Umar ham tuyasi o'z-o'zidan borib o'sha yerga cho'kardi. Shu darajada o'rgangan. Hatto rivoyatlarda keladi, endi sanadini bilmayman. Nima Abdulloh ibn Umar radhiyallohu Nabiy sollallohu alayhi vasallam yuradigan yo'llardan yurar ekan, qadamiga qadam muvofiq tushishlik uchun. Ya'ni bir yerga safarga chiqsa, Nabiy sollallohu alayhi vasallam qayerdan yurgan bo'lsa, shu yo'llardan qayta-qayta yurar ekan. Va boshqa nimada ham aytiladiki, Abdulloh ibn Umar fazilati bobida kelganda, Abdulloh ibn Umar Sahih Buxoriyda o'zi aytadi, Zuhd bobida keladiki, Nabiy sollallohu alayhi vasallam vafotidan keyin uyimga bitta ham g'ish qo'ymadim deydi. Uyimga birorta bir g'ish qo'ymadim deydi. Shu darajada, ya'ni Zuhdni qattiq yashagan. Endi ularning Zuhdini eshitsangiz, biz boy ekanmiz deb o'ylaysizda. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Oysha onamiz aytadiki, bizning uyimizda 3 ta hilol ko'rinardi. 3 marta hilol, oy yangi chiqadi, 3 marta yangi chiqadi. Qozon qaynamasdi. Aytadi, nima yer deyiladi desa, Aswadayn. Ikkita o'sha qora narsa deb aytadi. Endi bular suv bilan nima? Xurmoni yerdik deb aytishadi. Va Abu Hurayra radhiyallohu anhu ham juda faqrlik qissalar keltirilgan. Voli bo'lgan paytlarda u kishiga chakmon keltiriladi. Va chakmonga qarab bah bah ya Abu Hurayra deb o'ziga o'zi aytadida keyin. Eslaysanmi, qorning ochganidan yerga shunaqa yotib qolardingki, seni odam majnun deb o'ylardi. Qorning ochganidan shunaqa yerga yotib qolardingki, odam ko'rgan odam seni majnun deb o'ylardi. Va sut so'rashlik uchun odamlardan tafsir so'rab yurarding deb aytadi. Tafsir so'rasa uyga olib kirib sut berasada, uyda bo'lar deganda varaqlar yozib qo'yilgan bo'ladi. Shuni qarashlik uchun uyga olib kirib ovqatlantirishlik uchun shunaqa so'rardi Abu Hurayra. Holanki u tafsirni u odamdan yaxshi bilgan. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam buni kulib bir ko'rib qoladi-da Abu Hurayradan ham ko'rib, "Ya Rasululloh, bu sura tafsiri qanaqa?" desa, keyin kuladi ekan Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Endi biladi-ku, keyin yur uyga deb qissa endi mashhur qissa Buxoriyda kelgan. Oysha onamizdan nima bor desa, sut bor deydi. Qo'shni olib chiqqan sut bor desa, keyin Abu Hurayradan ham aytadiki, "Bor ahli suffani chaqir" deydi. Ahli suffa masjidda yotadigan faqir sahobalar. Keyin aytadiki, "Nima kerakki bor?" deydi. "Men haqli edim-ku. O'lay deb turman yana. Ahli suffani chaqir" deydi. Ahli suffani olib kelgandan keyin bo'ldimi yo'q. Birinchi ahli suff ichadi. Quyadi Abu Hurayra quyadi, ahli suff ichadi. Keladi ahli suff ichadi. Keyin oxiri Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadi, "Endi mana ikkalamiz qoldik" deydi Nabiy sollallohu. Ich Abu Hurayra deydi. Ichadi. Aynki aytadiki, "Sizni haq bilan jo'natgan zotga qasamki, qornimda birorta bo'sh joy qolmadi" deydi. Shundan Imom Ahmad rahimahulloh fiqhda qorin to'ldirib yeyishlik joiz ekanligini istinbot qilgan. Ba'zida qorin to'lguncha yeyishlik joiz ekanligi. Nabiy sollallohu shundan ham ich deydi. Keyin oxirida keyin kim ichadi? Nabiy sollallohu, ya'ni bu haqiqiy amirni ishi. Shuning uchun ham nima deydi? Imamuka amamak. Imoming oldingda bo'ladi. Askariylar aytadiku, askariylarda mashhur maqol bor, berdi. Askariylar deydi, orqaga o'tib yalla yalla deydigan amirni emas, oldinga o'tib ergash deydigan amirni yaxshi ko'radi deydi. Haqiqatan ham mana shuni. Ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallam mana shunday bo'lgan. Endi biz Nabiy sollallohu alayhi vasallam Madinaga kelgandan keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallamni sahobalar qo'riqlab chiqdi. Nima uchun? Chunki hali Quraysh ketmadi. To'liq safar qilmadi. Bitta sabab. Ikkinchi sababi jangning oxirida kim ustunligi bilan tugayapti?
Kureyş'ini de. Kureyş'in üstünlüğü bilen tüge yaptı da. Çünkü yana kayıtıp gelişteki ihtimal var. Şunun için Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'i sahabalı korkulap çıkışadı. Yani kengi, yani şu neçinci bayitteydik? 60. bayit Allah'a emanet. 60. bayit şu özde Hamraul Asad degen gazat bugün. 60. bayitte özde keltiradı. Demek Hamraul Asad gazatı. Bu Uhud gazatın içine kirgiziladı yani gazat çeleden. Kanat yevmel ahad ba'da Uhud bi yevmin vahid fakat. Demek Uhud gazatıdan bir gün ötüp Uhud gazatı kaysi günü bugün? Şembe günü bugün. Yani yakşembe günü Şevval ayını 16. günü bugün bu gazat. Hamra'il Asad demek Şevval ayını 16. günü Uhud gazatından bir gün ötüp bugün. Ve Uhud gazatının içine kirgizledi bu aslı. Şimdi bu gazatı sebebi. Hamra'il Asad'ı sebebi. Limanın sebebi ne mi Uhud'tu? Badr diye kasas bugün. Badr gazatının sebebi için ganim için çıkılgen bugün. Şimdi Hamra'il Asad gazatının sebebi. Ve kâne sebebi ve mâ belâgâ Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem an Ebi Sufyan ibn Harb ennehu yuridu rucu'a bi Kureyş ilel Medine liyestâsilû men bâkiye min ashabi Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sebebi Ebu Sufyan'ı yani Medine'ye kaytarken degen haber bugün. Ebu Sufyan Medine'ye kaytıp cengi ahir geçe itkizmek çiğken degen haber bugün. Nesai'de Sunan-ı Kubra'da keledi ki İbn Abbas radıyallahu anh'dan rivayet kılınadı. Lemmen sarafın müşrikun an Uhud ve belagur ravha. Ravha geçti. Şimdi Uhud'dan çıkıp durup müşrikle. Cengi tügedi ki. Uhud gazatı tügedi de ravha geçti. Ayçtı ki La Muhammeden qataltumu ve lel kevaibe erdeftum. Ya Muhammed öldürmeyeniyle ya bir asire amediyle ve bi ise ma sanatum. Kanlayan bir yaman iş kıldığını. İrciu fe belaga dalika Resulü sallallahu aleyhi ve sellem fe nedeben nas fe entedebu hatta belagu hamra'al esed. Demek ki ayet dedi ki yolda yarım yolda yedik bir yampaydı. Bu kim mi gapı? Ebu Sufyan'ın gapı da. Ebu Sufyan dedi ki ya Muhammed öldürmediyle ya bir netice girişmediyle. Yani ne mi buldu özü dedi. Yuttu deyip ayetler deyip iş bu kımadiyle. Ya mağlup bulduysa mağlup bulmadiyle. Ya yoğlayamaz ya boğlayamaz. Kaçımız gerek. Diyen gap buldu. Ve bu narsa Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yedik bir yanda. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sahabeden alıp uladan aldın çıkan yani yoluya. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ertelab Bamdat namazını oku yampaydı. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem aytadilar ki düşman sizlarni talab qilmoqchi ekan. Mana shu narsalarning orqasidan chiqaylik deb aytadi. Va u yerda bitta shartni qo'ygan. Hamroil Asadga chiqishi uchun bitta shart qo'ygan Nabi sallallohu alayhi va sallam Uhuddagi kishi chiqsin. Uhudga chiqqan chiqsin. Uhudga chiqmagan kerak emas. Va Jabir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu Nabi sallallohu alayhi va sallamdan chiqishlikka izn so'ragan va nima uchun izn so'ragan? Chunki u kishining otalari qizlarimga qarab turgin deb ketgan. Otalar qayerda shart bo'lgan? Uhud'da şahit bugün. Uhud'da şahit bugün. Ve kızlarımda, singillerimde karab durgun degen. Ve şunun için Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den o kişi izin soruyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem izin beredi. O kişi birge çıkan. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Hamra'il Asad'ke çıkışlıkları o yerge çıkışlıktan aldım bayrak tutadı. Daim Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bayrağını Ali ibn Abi Talib'ke bergen. Ve istemel Resulü sallallahu aleyhi ve sellem al-Medine ibn Ummu Maktum. Ve Medine'ge ibn Ummu Maktum'u koyup getken. O kim? Kur sahabi. وخرج الرسول صلى الله عليه وسلم وهو مجروح في وجهه ومشجوج في جبهته وقد كسرت رباعيته وهو متوهن منكبه الايمن من ضربه ابن قميعه النبي صلى الله عليه وسلم قال الاسلام yuzlari tilingan shilingan tishlari singan holatda yelkalariga ibn qomiyan urgan zarba bor edi shu holatda chiqqan lekin وخرج معه جميع من حضر القتال بأحد على ما بهم من الجراح والقرح Sahobalar ham ana shu nimalari bilan jarohati bilan birga chiqishgan. Hatto ba'zi bir rivoyatlarda keladiki, ba'zi bir sahobalarni 2 kishi yelkasidan ko'tarib olib chiqib ketgan Hamro'il Asadga. Urushmasligi tabiiy holat. Lekin shu chiq deyildimi, adatni ko'paytirishlik uchun ham olib chiqib ketgan. Va Alloh subhanahu taolo buni ana shu Oli Imron surasida keltiradiki, "Alladina istajabu lillahi va rasuli min ba'di ma asabahumul qarh." Mana bu Alloh va rasuliga o'zlariga yara yetgandan keyin ham yaradorlik yetgandan keyin ham ijobat qilganlar ladina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim ulardan go'zal amal qilib taqvo qilganlarga katta ajr bor deb aytayapti Alloh subhanahu taolo. Urva aytadiki ya ibn ukhti kana abuka minhum az-zubayr va Abu Bakr lamma asaba rasul sallallohu alayhi va sallam asaba yawm uhud ansarafa al-mushrikun khafa an yarji'u. Ana shu kunda ana shu saf ichida aytadiki Urva seni otang Zubayr va Abu Bakrlar bor edi shu jamoat ichida deb. Ya'ni qolib ketmagan. Hop Demek neç kişi çıkan indi Hamra'il Asad'ke desi 70 kişi çıkan. Hamra'il Asad'ke 70 kişi çıkan ve ulan içi de Abu Bakr ve Zubeyr bugün. Ve madar Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve deliluhu fisseyr Sabit ibn Dahak al-Khazraci hatta askara bi Hamra'il Asad ve akamil muslimun bidalike al-mekan selasel eyal. Demek 3 gün turuştukken Hamra'il Asad'da
Ve o'sha kunda Nabi sallallohu alayhi vasallam baland olov yoqib qo'yardi. Baland qilib olov yoqib qo'ygan, nima uchun düşman ularni kelganligini bilishi uchun. Va laqa Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bi Hamra al-Asad Ma'bad ibn Abi Ma'bad al-Khuza'i va kanat Khuza'atu muslimuhum va mushrikuhum hawahum ma'a Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va kanu la yukhfuna an Rasululloh shay'an kana biha Ma'bad yawmadhi mushrik. Endi Nabi sallallohu alayhi vasallam ana shu yerda Ma'bad ibn Abi Ma'bad al-Khuza'i lik bir kishini o'sha Khuza'ilik ma'badda uchratadi. O'sha kunda Nabi sallallohu alayhi vasallamga Khuza'i qabilasini musulmoni ham mushriki ham yordam berardi, birga ishlardi. O'sha kunda ma'bad nima bo'lgan? Mushrik bo'lgan. Ya Muhammad, ama vallohi laqad azza alayna ma asabaka fi ashabik. Keladida ma'bad kelib, Hamro al-Asadda turibdi Nabi sallallohu alayhi vasallam. Ey Muhammad, bizga ana shu sanga yetgan musibat bir qattiq bo'ldi, bizga ham azor berdi. Summa kharaja hatta laqiya Aba Sufyan ibn Harb wa man ma'ahu bir Rawha. وقد اجمع الرجعه الى رسول الله واصحابه فلما راى ابو سفيان معبد قال ما وراك endi shu kunda lekin ma'bad islomga kirgan keyin ana shu kunda mushrik bo'lib kelib islomni Hamro al-Asadda bo'lganda islomga kirib keyin kim oldiga ketgan Abu Sufyonning oldiga ketgan sahobalar juda ko'p mana shuni qilgan hozirgi birodarlarimiz soddalik qiladida bu narsa o'zi Alloh subhanahu taolo taqvo qilib o'rgatadi aslida nima qiladi desa chiqishligidan oldin to'g'risini aytadi Bu hijratga chiqishligidan oldin to'g'risini aytadi. Yoki aka-ukasi so'roq bo'lib qolsa, to'g'risini aytib qo'yadi. Mana bu yerda sahobiylar qanchasini ko'rsangiz, islomga kirib, islomini yashirib turib qancha-qancha ishlarni qilganda. Xo'p, shuning uchun ham bu dalil bo'lmaydiki, sen kofirlarning aeroportdan kirganingdan keyin ular bilan ahd qilding, ichkarida terror qilishing mumkin emas degan gap botil gap bo'ladi aslida. Agar u sizni haqqi terror qilishingizni bilsa, omonlik beradimi? Demak, terroristga o'zi omonlik yo'q aslida. Shuni qoidadan bilib oling. Sizga omonlik yo'q o'zi. Shuning uchun ham, ya'ni bu narsa unga kirmaydi. Lekin banklar bilan yoki birorta mushrik bilan pul muomalasida ahdlashlik bu boshqa masala. Siz aeroportdan kirayotganingizda u sizga faqat iqoma bos pechat beradi xolos, boshqa narsa yo'q edi. Kim mushrik bilan bir aloqa qilsangiz, u yerda nima bor? Ahd bor. Lekin misol kimdir berda bo'lsa-da, keyin hakerlik qilib, misol internet orqali, misol kompyuterda buzib bankka kirishligi bu joiz narsa. Chunki bu birinchidan ahd yo'q. İkincidən kofirlarga zarar yetkazishlik, ya'ni jihodda bir turdan hisoblanadi. Bizim ortada ahd yo'q. Xolisiz imkoningiz bo'lsa, ya'ni kuchingiz yetsa, bu ham bir jangda kuchingiz yetsa, hakerlik qilib hamma bankga deb pul oling, kuchingiz yetsa. Xo'p, qolla Muhammad xaroji fi ashabi. Endi ma'bad bordida Abu Sufyonga borib turib, Muhammad o'zini sahoblari bilan silani talab qilib chiqdi. Ya'ni silar jang qilgani chiqdi. Va ularning ichida Uhudda jang qila olmagan boshqa sahobiylar ham qo'shilib chiqdi. Hozir shunaqa alamdagi ular, sizlar musla qildirib ketgan odamlarni qasosini olish uchun qattiq olovda yonyapti. Ya'ni ularga to'qnashishlikdan maslahat bermayman dedi. Va aytdiki Abu Sufyon, nimalar deyapsan o'zi? Ya'ni nima deyapsan? Qanaqasiga? Aytdiki, "Vallohi ma ara an tartahila hatta tara nawasi al-khayr." Ya'ni bu yerdan jang tarafga qarab qo'zg'alishlikni maslahat bermayman. Hatto otlarni boshligini ko'rmaguningacha qo'zg'alma deb aytyapti. Va aytadiki, ya'ni ular sizlarga qarshi hamma nimasini jamladi dedi. Keyin Abu Sufyon endi bu narsadan keyin Alloh subhanahu taolo uni qalbiga nima soladi? Qo'rquv soladi. Har doim aytganimizdek, nusratni birinchisi nima bo'ladi u? Dushman qalbiga qo'rquv tushishligi. Dushman qalbiga qo'rquv tushishligi. Shuning uchun Alloh subhanahu taolo Bani Isroilga aytganki, eshikdan kiringlar, fath qilib beraman. Shunday degan. Nimaga? Talutni askariga shu eshikdan kiringlar, fath qilib beraman degan. Lekin Bani Isroil nima qildi? Kirgani yo'q, itoat qilmadi. Alloh subhanahu taolo ularni nima qildi? 40 yil tentiratdi. 40 yil tentirab yurishdi. Och, nahor, xor, navqat yo'q, nima boshqa yo'q, ha? 40 yil ana shu Sino hududlarida tentirab yurishgan. Shuning uchun ham Alloh subhanahu taolo qil degan ishni qilmasa, tentiraydi siz haqiqatda. Chunki siz valini aytganini qilmayapsiz-da, boshqa narsani qilasiz. Xo'p, endi kelgan Abu Sufyon yo'lda Abdul Qays degan qabilani karvonini ko'rib qoladi. U karvon Madina tarafga qarab ketyapgan bo'ladi. Abu Sufyon ham hech taslim bo'lish xohlamaydigan odamlardan bo'lgan. Keyin Abu Sufyon ma'badni ishini qiladi. Nima qiladi desa, endi aytganidiki, nimaga? Abdul Qaysga aytadiki, qayerga ketyapsizlar desa, Madinaga dedi. Agar Muhammadga bir risolani yetkazib qo'yadigan bo'lsanglar, men sizlarni Makka'ga qaytadigan bo'lsanglar, nimalaringizni, tuyalaringizni mayiz bilan to'ldiraman dedi. Mayiz o'sha payt qimmatli narsa bo'lgan. Keyin nima deb qo'yish kerak desa, aytinglarki, Abu Sufyon butun askarlari bilan ana shu Hamro al-Asadga qarab ketyapti deb xabar berib qo'ysanglar bo'ldi deydi. Famar al-Rakib Rasululloh sallallohu alayhi va sallam wa huwa bi Hamro al-Asad fa
Akhbaruhu billezi qala Abu Sufyan qala in qarin. Esile de bolsa Badr gazatdan oldingi gazatlarni keltirdi Alloh taolam. Bir müşrik Nabi sallallohu qatl qilgani keladi. Nabi sallallohu qilichin nimaga osib qo'ygan bo'ladi, olib turib qatl qilaman deydi. Keyin Nabi sallallohu uyg'onib ketadi. Undan oldin uyg'ongan paytda aytadiki, kim seni endi himoya qiladi mendan? Desa Nabi sallallohu nima deydi? Alloh deydi. Keyin Nabi sallallohu qilich tushib ketadi, qo'rq qilich olgandan keyin endi kim qiladi desa, hech kim deydi u. Bu aynan aqidaning farqida. Endi Abu Sufyonga ma'bad aytgan paytida qo'rquv tushdi unga. Bu boshqa narsa bo'lmadi. Haqiqiy muvahhid odam qanday bo'ladi shu payt? Odamlar kelgan ularga aytishgandaki, shu oyat nozil bo'lgan, "Allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum." Insonlar aytishdiki, sizlarga odamlar to'planib kelyapti, ulardan qo'rqinglar deganda, ular nima dedi desa, "Fazadahum imanan va qalu hasbunallohu va ni'mal vakil." Shu javob bo'lgan keyin. Ularning iymonlari aksincha bo'ldi. Qo'rquv tushmadi, aksincha iymon ziyoda bo'ldi. Hozir dushman yaqinlashar ekan desa, qayoqqa? Ya'ni bu Manon ishida bu. Bu birinchi toifaning ishida bu. Ikkinchi toifaniki nima bo'ladi? Hasbunalloh va ni'mal vakil bo'ldi. Hasbunalloh va ni'mal vakil. Alloh subhanahu taolosi sizga kifoya qiladi, u eng yaxshi vakil u. Vakillarning eng yaxshisi. Sizga kafil bo'ladigan zot eng yaxshisi. Tushunyapsizmi? Shuning uchun ham Shayx Ibn Usaymin rahmatulloh aytadiki, agar sen biror kishini senga azor berishligidan qo'rqib yursang, eshitsangki, orqa taraflardan har xil xabarlarni eshitsang. Bugungi kunimizda ham bor-ku, hali odamni qo'rqitadi. Musulmon musulmonni qo'rqitadi-da, o'z qo'rqitishlik joiz emas. Nima deydi? Falonchi ish qilib qo'yibsimi? Keladi. Kichkina narsani katta qiladi. Musulmonlar shunaqa-ku hozir. Falon narsa deb qo'yibsimi? Falon narsa qilib qo'yibsimi? Ibn Usaymin rahmatullohi aytadiki, odamlarni senga zarar berishligidan qo'rqsang, nima degin? Hasbunalloh va ni'mal vakil degin. Mana shu istinbot, mana shu oyatdan foydalan. Demak, ularni aytishgan gapi shu yerda sahobalarniki, hasbunalloh va ni'mal vakil bo'ldi. Nima qilamiz degan. Biz o'xshaymiz oxirgacha degan ularniki. Demak, iymonlari ham ziyoda bo'ldi. Endi shunday deyishdi, tur berishdi, Alloh hech qanaqa urushsiz qaytardi. Hech narsa sodir bo'lmadi. Misol aytadiki, urus kelyapti, Eron jamlanibdi. Kofirlarni shu ishlari qo'rqituvdan iborat xolos-da. Hamma yig'ilib BMT tashkiloti deysizmi, Sochi deysizmi, yig'ilib butun kofirlar yig'ilib olib o'tirishadi. Keyin uni ekranlarga chiqaradi. Katta-katta prezidentlar o'zlarini bir telegranitlari bilan, bir narsalar bilan keladi. Mana yaqinda Nabiy sollallohu alayhi vasallamni karikatura qilgan shvetsiyalik ko'rdinglar yaqinda, ya'ni 3 kun 4 kun oldin o'sha telegranitlar bilan birga yonib ketdi mashinada. Avariya bo'ldi. Ya'ni siz bir narsani qasd qilsangiz qani, undan oldin ana shu nimadagi o'ldi, Fransiyadagi o'ldi. Karikaturachida shunday o'ldi, kasal bo'lib o'ldi. Endi xizmat qilgan ham o'tib ketdi, xizmat qilmagan ham o'tib ketdi. Baribir Alloh o'ldirar ekanmi? To'g'ri? Shuning uchun haq tarafda turishlik kerak. Keyin nima bo'ldi sahobalar? Fanqalabu bi ni'mati minallohi va fadl lam yamsasum su. Sahobalar fazl va hech qanaqa zarar yetmasdan qaytishdi. Fazl bilan qaytishdi. Fazl nima u? Obro' ya'ni daraja bilan qaytyapti. Chiq deyiluvdi, chiquvdi, jang bermadi Alloh. Alloh ham qiynamaydi-ku bandasini. O'sha paytda chiqmay aytib etdim, og'riyapti, boshqa degan ham qolib ketdi. Shu og'riqqa qaramasdan chiqqan ham ajr bilan qaytilyapti. Deraku. Mana shunaqa bo'ladi o'z ishlar doim. Misol Turkiyaga kelganingizgacha Suriya hududiga o'tishlikda shunaqa qo'rqasiz. Qo'rquv bo'ladi, boshqa bo'ladi, bir narsa bo'larmikin? Hech qanaqa nima bilan shuni o'tib kelasiz. O'tib kelasiz va siz nima bilan o'tib kelyapsiz? Fazl bilan hech narsa bo'lmay o'tib kelyapsiz. Nimaning sababi desa, bu hasbunalloh ni'mal vakil aytmagan bo'lsangizda amalda qilgansiz uni. Xuddi misol la ilaha illalloh shartini ko'pchilik bilmasligi mumkin, lekin amalda qilishi mumkin. Ya'ni mana shunaqa hasbunalloh va ni'mal vakilni, ya'ni kitob qilsangiz bo'ladi. Xulosa kalom nima? Fazl bilan va zarar yetmasdan. Anqol bi'ni'matin minalloh, fazlin lam yamsas su va tabau ridwanalloh wallohu zu fadlin azim. Demak, ular Allohni rizoligiga ergashib, ergashgan holatda qaytishdi. Albatta Alloh subhanahu taolo buyuk fazl egasidir va qancha-qancha insonlarga ko'plab fazilatlarni bergan. Xo'p, va Nabiy sollallohu alayhi vasallam hamroli Asadda necha kun turgan dedik? 3 kun turgan. 3 kun turgan bo'lsa qachon qaytgan bo'ladi? Xo'p, Uhud g'azoti shanba bo'lgan. Yakshanba chiqdi-da Nabiy sollallohu alayhi vasallam, chorshanba qaytgan bo'ladi. Shunda yakshanba, dushanba, seshanba, chorshanba qaytgan bo'ladi. 3 kun turib, chorshanba kuni qaytgan bo'ladi. Xo'p, va Nabiy sollallohu alayhi vasallam Madinaga qaytishlikdan oldin Abu Azzal Jumahi degan odamni
tutib oladi. Unga Nabiy sallallohu alayhi vasallam Badrda asr qilib turib bir marta qo'yib yuborgan bo'ladi uni. Uni qayerda tutib olyapti hozir? Hamroyl Asaddan qaytishlikda. Uni Nabiy sallallohu alayhi vasallam nimaga qo'yib yuborgan bo'ladi? U ya Rasululloh qizlarim ko'p. Agar men o'ladigan bo'lsam, ular bir tirikchiliksiz qolib ketadi degandan keyin Nabiy sallallohu alayhi vasallam qo'yib yuborgan bo'ladi. Endi nima bo'ladi undan keyin? Yana Uhud g'azotida mushriklarni nimaga tezlatadi? Nimaga? Nabiy sallallohu alayhi vasallamga qarshi qayraydi Uhud g'azotida. Bu narsa Nabiy sallallohu alayhi vasallam bilgan bo'ladi. Keyin yana qaytishda qo'lga tushib qoladi u. Qo'lga tushgandan keyin aytadiki: "Ya Muhammad, aqilni va amnun aliyya." Ey Muhammad, meni kechirgin, meni qo'yib yuborgin. Fa innali banat. Yana o'sha gapini aytayapti-da mushrik. Meni qizlarim bor deyapti. Va utika ahdan alla a'uda li misli ma fa'alt. Senga ahd beraman, qilgan ishimni qaytarib qilmayman deyapti. Nabiy sollallohu alayhi vasallam juda ham ko'p ishlarda ko'rasiz. Bani Qurayzada xiyonatga bir marta bitta odamdan xato sodir bo'lsa-mi, misol endi takrorlaydi u odam. Muhlat bergan albatta Nabiy sollallohu alayhi vasallam, yana qaytaradi. Shuning uchun Nabiy sollallohu alayhi vasallam ahdini buzganlar bilan qattiq muomala qilgan. Va qala Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadiki: "Vallohi la tamsahu aridayk bi Makkah ba'daha va taqul khada'tu Muhammadan marratayn." Endi senga imkon bermayman. Nima uchun? Borib Makkaga borib Muhammadni 2 marta aldadim deb yurmaslik uchun endi senga imkon bermayman. Bu fahmni tushundinglarmi? Mana shunaqa fahm bo'ladi. Fahm shunaqa bo'ladi. Va ya'ni Muhammadni aldadim 2 marta deb yurmagin dedi-da Zubayrga aytdiki, bo'yniga urgin dedi. Zubayr radhiyallohu uni bo'yniga urgan va qatl qilgan. Keyin ana shu yerda Nabiy sollallohu alayhi vasallam hadisini aytadiki: "La yuldagul mu'minu min juhrin marratayn." Mu'min bitta teshikda 2 marta chaqilmaydi. Ana shu hadisini aytgan Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Bir marta qo'yib yubordimi Nabiy sollallohu alayhi vasallam? Endi ikkinchi marta chaqilmaydi. Keyin shunday dedi-da bo'yniga urildi. Shu hadisni aytgan, keyin Zubayr bo'yniga urgan. Xo'p, va endi Uhud g'azotida nozil bo'lgan oyatlar Ali Imron surasidan 60 ta oyat. 60 ta oyat Uhud g'azotida nozil bo'lgan. Mana shu ma'rakani endi holatlarini bayon qilib bergan va sahobalarning ichki ko'rinishlarini ham bayon qilib bergan. O'tgan safar o'tdik. Minkum ma yuridu dunyo va minkum ma yuridu al-oxira degan oyatlar. Masalan, chinada dunyoni xohlagan, oxirat xohlaganlar bor degan. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu nima deydi? Agar shu oyat nozil bo'lgungacha ichimizda ham oxirat xohlab urushadi deb qasam ichsam icholardim. Lekin bu oyatdan keyin endi ichmayman. Ya'ni hayron bo'lganda Abdulloh ibn Mas'ud, ichimizda dunyo xohlaganlar ham bor ekanda degan. Yoki qad xolat min qablikum sunanun fasiru fil ard fanzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin oyatlari. Sizlardan oldin ham oldingi kishilar uchun ham Alloh taoloning sunnatlari o'tgan, yerda yurib mana bu kazzoblarni oqibati qanday bo'lganiga bir nazar solinglar degan mana shunaqa oyatlar nozil bo'lgan. Bu oyatni yaxshilab ta'ammul qilsangiz, sizlardan ham oldin ko'plab ummatlar jarohatlangan. Sizlardan oldin ko'plab ummatlardan mag'lubiyatlar bo'lgan, qiyinchiliklar bo'lgan, ha? Yerda sayr qilib mukazzibillarni, ya'ni kazzoblarni nimasini ko'ringlar. Shuning uchun ham mana bu hozirgi kunimizda bu yerda mana shu rum nimalardan qolib ketgan eski me'morchilik nimalari bor, qolib ketgan qoldiqlar bor. Vaqt bo'lganda o'zi umuman ana shu narsalarni ham sayr qilishlik mana bu yerdagi nimani aqlni o'stiradi, qalbdagi aqlni o'stiradi mana shunaqa joylarni sayr qilishga va u yerlardan halok bo'lgan qavmlarni oldidan nima qilib o'tishga, istig'for aytib o'tish kerak. Alloh subhanahu taolo vala tahinu vala tahzanu va antumul a'lawun in kuntum mu'minin. Aynan Uhud g'azotida tushgan shu oyat. Uhudda mag'lub bo'linayotgan paytida o'sha holatida ham nima deyapti? Usaymanglar, g'amga bo'lmanglar, agar mu'min bo'lsanglar sizlar ustun. Shuning uchun Said Qutb rahimahulloh aytadiki, mu'minni turishi ustunlik. Mu'minni shu turishi ustun. Qamab qo'ysa ham ustun, qatl qilsa ham ustun, nima qilsa ham turishi ustun uni. Shu ma'sum bo'lishiga haqqi yo'q deydi. Qancha odamlar bor siz tasavvur qilingda, yer yuzida milliardlagan odam mushrik. Tasavvur qiling. Milliardlagan odam mushrik. Va hisobda endi milliard deydi, lekin millionga yaqin musulmon bor. Va undan bir ma'lum bir adad hijrat qilgan va hijrat qilgandan ma'lum bir adadi jihod qiladi va ma'lum bir adadi to'g'ri jihod qiladi. Shuningdek, bu keni katta ne'mat bu. Buni tasavvur qilish uchun yana bir siratni o'qisanglar tushunasizlar. Bu ham ta'bir joiz bo'lsa, Nabiy sollallohu alayhi vasallam Merojga ko'tarilgan paytida qanaqa joyga ko'tarildi-da? Shunaqa joyga ko'tarildiki, Nabiy sollallohu alayhi vasallamda 7-chi osmonga ko'tarildi. 7-chi osmonning oldida butun planeta kichkina narsa-da. Hozir misol hali videolar chiqaradi, ko'rsanglar, yer, keyin kattaroq sayyora, undan keyin kattaroq sayyora, quyosh boshqa qilib ko'rsatadi. Endi Nabiy sollallohu alayhi vasallam shunaqa darajaga chiqdiki Merojda. Qani endi Makkadagi qurayshliklar? Merojga shu darajada chiqdiki,
Qani Makka de qurayshliklar. Shuni ham sanam, ya'ni aytmoqchi bo'lganimiz, mu'min asli shunaqa darajada oli u. Shunaqa darajada oli. Mana uylangan birodarlar biladi, shu yerda bo'ydoq bo'lib uylangan birodarlar uylanib bir oy yashagandan keyin shu qiynalgan 1 yillik bo'ydoqlik yo'q u, yo'qdek u. Hech xuddi yo'qdek. Go'yoki yo'qdek. O'zidan so'rasanglar ham aytadi shunaqa deb. Xuddi shunaqa jannat ham shunaqa. Butun dun umringizda yashagan narsangiz yo'qdek, qiyinchilik. Bor, qiyinchilik yo'qdek. Shu ne'matni ko'rganingiz yo'qdek. Buni eng katta misoli, mayli, bo'ydoqlarga xosini keltiraylik. Ramazonda og'iz ochishingiz. Og'iz ochguningizgacha yoki bozorga tushib qolsangiz roza holatingizda. Uni olasiz, buni olasiz, buni olasiz, hamma narsani yeyman deb o'ylaysiz-da, lekin ki og'iz ochiladi, bir qultum suv ichasiz, ozgina meva yeysiz, tugadi. Oh, voh deganlaringiz yo'q-da endi. To'g'rimi? Nima qilasiz, nima qilasiz? Shuning uchun ya'ni mu'min oliy turish oliy bu hayot, ya'ni shu ozgina qisqa muddat faqat ishlab qolishlik kerak. Va Alloh subhanahu taolo aytdiki, "Iyam saskum qorhum faqat massal qawma qorhum mislu." Sizlarga bir qiyinchilik yetgan bo'lsa, mening qavmimga ham bir xil yetyapti. Ya'ni mujohidmiz, jihod qiyin deysizlar. Lekin shu muqobilda kofirlar ham qiynaladi. Sizlardan ko'p qiynaladi, shunasizmi? 24 soat dron uchadi. Kechasi ham dam olmaydi, siz dam olasiz lekin. Demak, bu narsani Alloh subhanahu taolo aslida iymon keltirganlarni sinash uchun va kofirlarni xor qilishlik uchun mana shu sinovlarni berdi Alloh subhanahu taolo. Va Alloh subhanahu taolo aytdiki, muhim oyat, insha Ali Imrondagi nozil bo'lgan, Uhud g'azovatida tushgan, "Am hasibtum an tadkhulul janna?" Nima sira jannatga? "Va lamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin." Ikkita narsa. Jihod qilganlarni va sabr qilganlarni bilmasdan turib jannatga kiraman deb o'ylayapsizlar. Ichingizdan kim jihod qiladi, kim sabr qiladi, hali bilmay jannatga kiramiz deb o'ylayapsizlar. Yo'q. Qani edi shu oyatlarni boshqa ko'pchilik o'qisa, mana shu tushunsa deysizda. Ummat bu yerda misol bir qiynalib yotibdi, boshqa qilib yotibdi. Misol qancha-qancha ilm o'qigan, ilmni da'vo qilgan odamlar hali qizni qanday tarbiya qilish kerak deb soatlab suhbat o'tkazib. To'g'ri, bu narsalarni qilish kerak, kimgadir manfaati bor. Va misol soatlab uyini qanday nima qilganini, qurganini, ahli ilm odam bo'lsa-da misol, uyini qanday qurganligini, qaysi yerlarga sayohatga borayotganligini, yoshi misol bir yerga borib qo'yganda, misol ko'p narsalarni aytadi, oyatlarning tafsirlarini keltirish mumkin ular. Sizga gaplarni gapiradi, lekin subhanalloh, sahobiylarni shuni yoniga qo'ysangiz, hayot tarzinida tamomiy farq qiladi. Sahobiylar qarilar qanaqa bo'lgan? Qarilar. Mana bittasi Amr ibn Jamuh, oyoq oqsab yuradigan odam, to'g'rimi? Bolalar jihodga chiqmaysan desa ham chiqib shahid bo'lib ketadi. Qari odam u. Yoki ikkita algi qari odamlar, yoki algi xurmosini tashigan kishi sanoqsiz ketilishi mumkin. Hamzoroda ham qo'y necha yoshda shahid bo'lgan ekan? 50 ning atrofida bo'lgan. Ya'ni shu dinni komil olish kerak. Shuning uchun ham Sirat o'zi aslida Kitobul Mag'ozi deyiladi dedik-ku biz. G'azotda kitob. G'azotda olasiz ko'p foydani. Mana hozir Siratni mana shuning uchinchidir darsga kelgan bo'lsak, 60-chi baytga kelgan bo'lsak, bu yoq 40 ta bayt qoldi. Dars cho'zilyapti endi. Nima uchun? Chunki undan oldingi Nabiy sollallohu alayhi vasallam Makka'dagi hayoti tez-tez o'tib ketadi-da. Lekin bu yog'i asosiy foydali olinadigan joy. Madinadagi hayot bor-ku. Haqiqiy bugungi kundagi musulmonlardan foyda oladigan joy. To'g'ri, Makka'dagi hayotda mancha nimasi, lekin Madinadagi hayotda mancha o'rni bor. Demak, ikkita narsa. Jihod qilganlarni bilmay turib Alloh, ya'ni biladi Alloh subhanahu taolo, ya'ni sinov qilib o'zingizlarga ko'rsatmasdan turib va sabr qilganlarni ko'rsatmasdan turib jannat kiraman deb o'ylayapsizlar. Ya'ni mustahil degani mumkin emas deganda bu. Va Alloh subhanahu taolo aytgan: "Va laqad kuntum tamannawnal mauta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun." Bundan oldin o'limni orzu qilardinglar. Mana o'lim oldinglar turib qarab turibsizlar endi. Odam haqiqatda jangdan xabar bormi deydi, jang deydi. Jang oddiy narsa emas. Va mana shu Uhudda tushgan oyatlardan va Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. Muhammad bir rasuldir, undan ham oldin rasullar o'tgan. Bu aqida birodarlar, bekorga qayta-qayta o'qimayapman sizlarga. Undan oldin rasullar o'tgan. Afa immata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. O'lsa yoki qatl bo'lsa orqangizga qarab ketasizlarmi? Jihodda bir qadam orqaga jilinmaydi. Jihodda bir qadam orqaga jilinmaydi. Kim jilsa jilsin, siz jilmang. Bo'ldi, bir yerga keldingizmi? Shu yerda bir katiban tashkil qilindimi? Shariy darsda bu narsani qayta tashkil qila olmaysiz boshqa yerda. Bu qilishingiz uchun yana yillar kerak. Mana shunaqa tartib, tizim. Buni sizlar kelganingizda ko'ryapsizlar-da. Bilinmaydi unga. Shuning uchun Umar odam ham aytadiki,
İslam arkana bitti bitti uzulu bara uğradı. Madem ki İslam'da tuğulgen balla barakken. İslam'da tuğulgen balla barakken İslam arkana bitti bitti uzulu bara uğradı. Çünkü onu çünmedi de. Tuğulgen neden kurdu İslam'da? Cahilet kurmayken. Kadir geçişen kıyım boladı. İlla bar bandala bar yani kadir getirdi. Yani. Şunu için buna kadar tartıfki gelişti ki başka yerlerde bu meydi buna kadar. Afganistan hazır yendi Taliban bulup, Rüme bulup, Ravacılarını şuna kadar buldu. Onun geçe ribat bulmayken. Mesela yazda cengkili barladı, kışta kaytılardı. Şuna kadar buluyken. Ribat şuna bulmayken de. Hatta aytılardı, şu braderler, Afgan'dan giden braderler aytıldı ki, nemege şekerini karga koşup yiyemiz dedi. Şeker alıp çıkardı, bu eritemezler o. Şekerini karga koşup yiydi. O kat yok, başka yok. Ben şuna kadar kum geçirgen. Kege misal tağılada eşeğe de kat neydi? Erpacan'ı eşeğe de taşıydı. Tesor kulepsi mi? Eşeğe de taşıydı. Küllap vakti ketedi de. Motor da kege misal tağını üçlerde yuradı. Şuna hepsini bu, ben şuna kadar cihatta müstemir bol ilgenlerinin neticesi. Şimdi kim kadir geçse yetti, yetmesi yani oladı Allah. Şuna hepsini mi? Yani bütün adamın hissesimesi de bu. Buna kadar derece getirecek. Hemen hizmet kıyam verdi. Demek kim eğer cihatta arkaya kayıtıp etediğin bulsa, kim ne zarar verir? Özge zarar verir. Başka kişi narsanız. Nebi Aleyhisselam gördük ki, Uhud'da, o şükünde. Bitti özü, atrafı da 9'da adam bilen, atraf müşrik. Sahabayı tepti ki, bir kadem arka geçilmeyen Nebi Aleyhisselam. Bir kadem arka geçilmeyen. Aşk turgen cahirde, turgen. Bunu sabat dedi. Sizden akidizde, menhecizde, adamla gepre uğradı. Bir narsan doğru deb bildiniz mi? Ushlang mahkam. U yoqqa bu yoqqa undan bu fikrga, bundan bu fikrga. Bitta odam kelib siz ozgina ma'lumot qilsa u fikrga, undan bu fikrga. Odamlar gapiraveradi. Bir narsan kitobi sunnatda e'tiqod qilib tutdingizmi? Mahkam turing. Sabotda o'tdik-ku bu narsani. Mahkam turish kerak. Bo'lmasa siz undan bunga sakraydigan chigirtka bo'lasiz. Ya'ni keyin bir narsaga hadafga ham yeta olmaysiz. Ha. Va sajillahu shakirin. Alloh subhanahu taolo shukr keltiruvchilar nima qiladi o'zi? Mukofotini beradi. Yani şükür keltiruvchi degan shu ne'matiga şükür keltirgan sayri davomiy bo'ladi mana. Xo'p, endi Uhud g'azotidagi sodir bo'lgan ba'zi bir fiqhiy ahkomlarni sanab o'tam. Fiqhiy hukmlar Uhudda o'tgan. Birinchisi, jihodga jangga tayyorlanib qadam bosgan odam qaytmaslik hukmi. Qo'mondon xossatan. Qo'mondon jangga tayyorlanib qadam bostimi qaytmaslik hukmi. Bu kim Nabiy sollallohu qaytmadi. Xo'p. Bu birinchisi, ikkinchisi jihod foydasi uchun mulk egasi rozi bo'lmasa undan foydalanishlik. Hozir buni ko'ramiz sababi. Qachon bo'ldi bu? Nabiy sollallohu alayhi vasallam Uhuddagi joyni tanladida, bizni shu yerga dushmanga bildirmasdan kim olib boradi dedi. Keyin bir sahobiy olib boraman dedida, o'sha yerda bir ko'r mushrikni bog'idan o'tishga to'g'ri keldi. U rozi emas, lekin o'tildi baribir. Tushundingizmi? Tosh otdi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam tek o'ldiramiz deganda qo'yaveringlar uni. Allah ko'zini ham qalbini ham ko'ribdi dedi. U norozi edi, lekin nima qilindi? O'tildi. Ribot nuqtalariga chiqsangiz, yoki boshqa yerlarga borib qolsangiz, hojat chaqirsa, qorin och bo'lsa yoki boshqa narsa bo'lsa, bir uyda turibsiz misol. Foydalanishingiz joiz. Lekin uyingizga yuklab olib ketmaysiz, ana shu yerda turgan holatda. Yoki uy egasi norozi, siz o'sha yerga amniyatingizni ushlaydigan joy turishingiz kerak, turasiz. Turasiz. U norozi bo'lsa ham chunki bu yerda ummat foydasi turibdi. Ummat foydasi kimning foydasidan ustun? Xosning foydasidan ustun. Avlo ustun. Bo'lib ham u odam ribot turmayapti. Bu egasi. U kim art ustun. Shuning uchun ya'ni taqvoni to'g'ri tushunishlik kerak. Uchinchi fiqhiy qoida dushman kelsa o'zimizni diyordan tashqariga chiqib urushlik joizligi. Madinadan tashqariga chiqib urushildi. Xo'p, to'rinchisi toqat yetmaydiganlarni jangga olib chiqmaslik joizligi. Toqati yetmaydiganlarni jangga olib chiqmaslik kerak ekanligi desa ham bo'laveradi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam nima kimlarni olib chiqmadi? Yosh bolalarni olib chiqmadi. Uhudda bo'ylarini tenglashtirib ko'rgan-ku. Olib chiqmagan. Xo'p, Ibn Umar radhiyallohu anhu shu Uhudda qatnashmagan yosh bola bo'lgan uchun qaytar. Xandaqda qatnashgan keyin. Farzang ketaveradi. Bu sol farzangga aylansa ham chiqadi endi. Farzangga aylansa ham chiqadi. Agar adat kifoya qilsa chiqmaydi u. Hozir bu narsani tushunib olish kerak. Misol yosh bola ayol kishilarga qachon farzangga aylanadi? Qarilarga yoki umuman toqat yetmaydigan ko'rlarga kelib qolganda oldiga kelsa. Tushundingizmi? Jihod umumiy farzi ayn bo'laveradi. Bular chiqa olmasligi mumkin shu paytda ham. Tushunyapsizlar? Buni to'g'ri tushunib olish kerak. Misol aytadiki, Ibn Taymiyya rahimahulloh, jihod farzi ayn bo'lgan bo'lsa, ayol erini iznisiz, qul o'zini hojasini iznisiz, qarzdor qarz sohibini iznisiz deydi. Bu qachon mana shular? Dushman shu yerga keldi bu. Chiqmasa bo'lmaydi bu.
Lekin uzoq yurtdan erini tashab kelmaydi u. Tushunyapsizlar buni? Ya'ni hukm umumiy tarzda farzayn bo'laveradi. Lekin mana ular qachon chiqadi desa, shu uyini oldiga keladi. Ularga xos farzayn bo'ladi-da bunaqa. U boshqacha bo'ladi. Tushundinglar buni? Farqiga borib olinglar. Xo'p, ayollarni jihodda qatnashishligi joiz degan. Tibbiy yordam deymizmi? Yoki avvalgi yil bo'lgan ayollar tirbotni nimasiga qoplarga turpa to'ldirib bergan berdi bo'lgan narsa bu. Shunaqa uslub bilanmi? Imkoni borchi. 6-si düşman ichiga o'lishligini bilsa ham sho'ng'ishligi joiz ekanligi. Allohning yo'lida qatl bo'lishligini duo qilib so'rashlik joizligi. Kimni qissasi bu? Abdulloh ibn Jahsh. Abdulloh ibn Jahsh menga bir kuchlik odam kelsa-da urushsam, keyin qatl bo'lsam, u meni quloq burunlarimni kessa. Keyin Robbim huzuriga borganda, o'zingni yo'lingda sarfladim desa, Robbim aytsa-ki, to'g'ri aytding desa, sodiq ekansan desa, men shu narsani orzu qilgan. 8-si o'zini qatl qilgan jahannamga tushishligi. Bu o'sha jarohati qiynalib, o'ziga sanchib nima qilgan odam qissasi. Nabiy sallam nima dedi? Huwa min ahlin nar dedi. Oti Quzman edi. Quzman. Yaralib olsin, qizim to'qolib sasi tushmay qolmasin. Yo'q, boshqa masala. U fiqh jihatda o'tiladi. Asr tushsa o'zini qatl qilishi joizmi, joiz emasmi degan masala. Asl joiz emasligi, sabr qilishligi va shu yo'lda azobga sabr qilishligi. Chunki sahobalar qancha-qanchasi misli ko'rilmagan azoblarni tortgan, to'g'rimi? Hatto Habob ibn Arat qiynalib ketganda Nabiy sollallohu alayhi vasallamga aytganda, sizlar shoshilasizlar deydi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Bataq sizlardan oldingi qavmlar bordiki, diningdan qaytdinglar, qaytmasa arrada bo'linib yorilardi. Yoki teris shilinardi. Teris shilinish qanaqa qiyin narsa, to'g'rimi? Alloh qadari bilan tushdingiz, to'g'rimi? Bu yerda sabr qilib, muhtasib bo'lib, ajr umidda turishligingiz eng afzal narsa. Xo'p, shahid yuvilmasdan, kafallanmasdan namoz o'qilmasligi. Shahidga, ya'ni shahid yuvilmaydi ham, kafallanmaydi ham, namoz ham o'qilmaydi. Xilofini aytib o'tib ketdik-a o'tgan darsda, qaytarib o'tirish shart emas kerak-a. Va faqatgina nima? O'zini nimasiga kafallanadi-a, o'zini kiyimiga kafallanadi. Illa agar kiyimi bo'lmasa, keyin boshqa kiyimga o'ralishi mumkin. Illa o'zining kiyimi bo'lmasa, bir kiyimga o'rab ko'milishligi mumkin. 10-si shahid bo'lgan yerga ko'milishligi ham sunnatdan. Shahid bo'lgan yerga ko'milishligi ham sunnatdan. Va joydan keyin ko'chirib yurilmaydi u. Shahid bo'lib ko'milgandan keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan ba'zi bir sahobalar Madinaga ko'chirib olib kelganda, Nabiy sollallohu alayhi vasallam joyiga qaytarishlikka buyurgan. Keyingi fiqhiy qoida zarurat bo'lsa, ikki kishini bitta qabrga ko'milishligi. Alloh huzur bergan kishi jihodga chiqishligi joizligi. Keyingisi bu nechinchisi bo'ldi? 12-si. Alloh huzur bergan kishini jihodga chiqishligi joizligi. Misol, ko'r odam yoki cho'loq odam Alloh huzur bergan, shunga qaramasdan chiqishligi joiz ekanligi. Bu Amr ibn Jamuh, ha? Oyog'i cho'loq bo'la turib jangga chiqqan. 13-si musulmonlar jangda musulmonni adashib qatl qilsa, imom Baytul Moldan diyasini olib berishligi. Tushundinglar? Qatl bo'lganni oilasiga Baytul Moldan diyani olib berishligi. Chunki Nabiy sollallohu alayhi vasallam shu Huzayf ibn al-Yamonning otasini qatl qilib qo'ydi sahobalar. Shayton orqadan turib, orqaga qaytinglar deganda sahobalar orqasidan turib, orqaga dedi. Dushman orqadan kelyapti dedi. Sahobalar orqaga burildi. Keyin orqadagi sahobalar oldinga yurdi. Keyin orada o'sha Huzayf ibn al-Yamonning otasi, ya'ni Abu Huzayfa nima bo'ldi? Musulmonlar nimasida qolib ketib qoldi. Ey otam deb qolib ketdi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam Baytul Moldan diyan olib beraman dedi. Huzayfa radhiyallohu anhu yo'lmayman deb musulmonlarga ihson qilishga nima qildi? Mana shu fiqhiy ba'zi bir hukmlaydi. Endi Uhud g'azotidagi ba'zi bir hikmatlar. Uhud g'azotida ya'ni olinadigan foydali hikmatlar juda ham ko'p. Shuni muallif oxirida keltiribdi. Birinchisi ma'siyatning oqibati yomon ekanligi. Ma'siyat qaysi ma'siyat edi? Nabiy sallallohu alayhi vasallam itoatdan chiqishlik. Va buni oqibati nima bo'ldi? Butun qo'shinga. Bittami? Butun qo'shinga o'zlari bilan birgalikda butun qo'shinga musibat keldi. Ushungacha Alloh subhanahu va taolo bularga nusrat berib turgan edi-da. Qo'li baland kelyapganda xuddiki maydonda minglagan sahobiylar urushayotgandek edi. Mushriklarning ko'ziga shunaqa tuyulardi. Va lekin kamonchilar itoatsizlik qilib tushdi, jang orqasiga ketdi. Ikkinchisi Allohning sunnatidanki musulmonlar bir marta mag'lub bo'lib, bir marta g'olib bo'lishliklari. Nima uchun? Doim g'olib bo'laversa, ichimiz nimaga to'lib ketadi? Munofiqqa. Doim mag'lub bo'laversak, odamlar umidsizlikka tushib qoladi. Ya'ni Allohning kitoblarida kelgan va'dalar bormi o'zi deb qoladi-da. Shuning uchun bir marta
G'alaba bir marta mag'lubiyat, mana shuni ketadi. Lekin baribir oqibat kimiki? Mu'min va musulmonlarniki bo'ladi. Va bu o'zi Nabiy sallallohu alayhi vasallamning alomatlaridan. Chunki Hiraql Abu Sufyon bilan ko'rishib qolgan paytda so'radiki, "Kayfal harbu baynakum va baynahu?" Asli shu Hiraql iymon keltirmoqchi bo'lgan, lekin mansabi tutib qolgan uni. Abu Sufyondan to'g'risini aytishlikka ahd olgan. Keyin nima qilgan? Abu Sufyon bilan birga kelganlarni orqaga qo'yib turib, Abu Sufyonni oldinga o'tkizgan. Keyin aytganki, agar Abu Sufyon yolg'on gapirsa, orqadan ishora qilasizlar degan. Nima qiladi-da endi orqada? Ham Abu Sufyon ko'rmaydi. Ya'ni aqlli odamlar bo'lganda ular orqaga qo'yib turib, ular aytsa Abu Sufyon ko'rmaydi-ku baribir kim aytgan. Ishora qilasizlar deganda, qo'linglar bilan ishora qilasizlar yolg'on gapirsa degan. Endi Abu Sufyon aytadi, orada birorta gapni qo'sha olmadim deydi. Shu ana shu narsa bo'lmaganda qo'shib ketardim, lekin shu tufayli birorta narsani qo'sha olmadim, hammasini to'g'ri aytdim deydi. Shunda so'raydiki, oranglardagi jang qanday bo'lyapti deydi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam haqida so'raydi-da, ko'p narsalarni so'raydi. Unga kim ergashyapti? Ishi rivojlanyaptimi, orqaga ketyaptimi? Kim ergashyapti desa, faqirlar. Rivojlanyaptimi, orqaga ketyaptimi? Kundan kunga rivojlanyapti deydi. Keyin jangga keladi-da, qanday bo'lyapti o'rtalardagi jang desa, sijal deydi. Sijal degani bir kunsiz, bir kun. Bir kunsiz, bir kun. Mana shu narsani aytadi. Ya'ni aylanadi-da. Shu ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallam o'zi asl sifatlaridan bu. Yani payg'ambar sifatlaridan bir kun uyutib, bir kun mag'lub bo'lishlik. Xo'p, uchinchisi sodiqni kozibdan ajrashi Allohning sunnati ekanligi. Sodiqni kozibdan ajrashi Allohning sunnatiga. Alloh xolasiz, xolamasiz ajratadi safni. Ba'zi odamlar johillar tushunmaydiki, nimaga bo'linadi musulmonlar deydi. Deb turib, shia bilan sunniyni qasd qiladi. Qanday bo'linmasin bular boshqa-boshqa toifa bo'ldi. Misolda, ya'ni ba'zi bir narsalar ham bo'ladi, ya'ni bo'linishlik kerak bo'lgan o'rinlar bo'ladi. Yani buni tushunishlik kerak. Xo'p. Endi Alloh subhanahu taolo ularni Badrda g'olib qilgan paytda ko'pchilik kirdi-da dinga. Badrdagi g'animani ko'rdi, boshqa bo'lgandan keyin ko'pchilik kirdi. Kirgandan keyin Alloh Uhudda sinadi qaytib. Uhudda yana tozalab qo'ydi-da safni. Tasavvur qiling, Uhudda saf zo'r tozalanganda Madinaga qaytib kelib, qaytib kelsangiz hammani ko'rasiz. Kim qochgan, kim jangga chiqmagan, hamma biladi-da bu narsani. Nabiy sollallohu alayhi vasallam kim urushdi-yu, kim urushmadi? Kim nima qildi? Ya'ni sinov shunaqa bo'ladi-da. Lekin baribir yaxshi tomoni nima bo'ldi? Kim nima ekanligini bilib olindi. To'g'rimi? Mana bu eng katta nusrat aslida. Hop, keyingi foydasi nusrat qiyinchilik bilan birga ekanligi. Sahobalar zahmiy bo'ldi, boshqa bo'ldi, Nabiy sollallohu alayhi vasallam yolg'iz qolib ketdi, shuncha ishlardan keyin ularga Alloh subhanahu taolo davlatni, ya'ni rivojlanishga yordam berdi. Keyingi foyda shahidlarning darajasi juda ulug' ekanligi, chunki Jabir ibn Abdullohning otasi bilan Alloh subhanahu taolo pardasiz gaplashgan. Darajada baland va undan tashqari o'sha Nabiy sallallohu alayhi vasallam Uhuddagi shahid bo'lganlarning hammasiga men shahid ekanligiga qiyomat kuni guvohlik beraman degan. Va bundan tashqari ularni ana shu ko'k qushni ichida jannatda hamma yerda sayr qilib, arshga osilgan oltin qandilga qo'nishligi haqida mana aytdi, ya'ni jannatdagi mana aytdi, ya'ni shahidning darajasi juda yuqori ekanligi. Hop, keyingi 6 ga keldikmi? Nafsda shoshilishlik, dunyoni yaxshi ko'rishlik, tug'yonga ketishlik fitrat qilib qo'yilganligi, o'rnatib qo'yilgan, shu narsalar o'rnatib qo'yilgan. Har qanday odamda bor. U alloma shayx bo'lib ketadimi? Oddiy odam bo'ladimi? Obid bormi? Kim bo'lsa ham nafsida shoshilishlik, tug'yon va rohatni yaxshi ko'rishligi ana shunaqa narsalar biriktirib qo'yilgan. Chunki kamonchi sahobalar Nabiy sollallohu alayhi vasallamni jeshidagi askar bo'lishiga qaramasdan shu g'animalarni yaxshi ko'rib boshqa bo'lib baribir tushdi-da, ya'ni nafs insonda bor ekan, inson baribir insonligini qilib qo'yadi-da. Alloh subhanahu va taolo o'zini dushmanlarini baribir halok qilishligi va unga sabablarni yaratishligi. Ya'ni ursiz urushsangiz ham, urushmasangiz ham baribir yaratib beradi. Halokatiga sababni yaratib qo'yadi. Ki oxirgisi Uhud g'azoti sahobalarni sabotini ziyoda qilganligi. Qanday ziyoda qilgan? Nabiy sallallohu alayhi vasallamning o'limini xabari bilan sinadi bir marta. Bundan keyin sabot kuchayib ketdi. Bir marta o'limini xabar bilan sinadi sahobalar. Ana shu Allohning sinovi edi o'zi. Allohning sinovi edi. Musab ibn Umayrni Nabiy sallallohu alayhi vasallamga o'xshash bo'lganligi, ha? Keyin Ibn Qomiy avval qatl qilgandan keyin men o'ldirdim, Muhammadni o'ldirdim deb o'ylab, keyin gapirganda baqirgan. Abu Sufyon ham aytadiki, o'sha Umar radhiyallohu anhu'dan so'raydi, Allohga qasam ichib so'rayman, Muhammad tirikmi yoki o'ldimi deydi. Aytadiki, Allohga qasam ichib aytaman, tirik deydi. Desa aytadiki, sen mana nazdimda
Muhammed öldü degen şu Kureyşliden göre afzalsan dedi. Bu meselede. Şançlı roksan dedi. Umar'a aytadı. Allah Teala alem mana şu Hamra'il Asad yani Hamra'il Asad'da hulas kalam. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem 3 gün turgan hulasası. Ve Abu Sufyan ketgan. Haber aytib qo'yib, o'zi nimaga Makka tarafga qarab ketgan. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kutgan, hech kim kelmagan. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yani ularni ketdi degan nimasini eshitgandan keyin baribir orqaga qaytgan. Hech narsa bo'lmasdan salomat holatlarida qaytib kelishdi. Nima quruq qaytishdimi? Yo'q. Saboti ziyoda bo'ldi, iymoni ziyoda bo'ldi, fazl ajr bilan, darajalar bilan qaytib keldi. Hech narsa qilmadi lekin. Bu safarga chiqib qaytib keldi. Alloh taolani subhanakallohumma va bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayk. Demak shu bilan inshaalloh kitobimizni ikkinchi juzi ham tugadi. Ikkita juzi qoldi. Ular bundan sal qisqaroq, lekin inshaalloh subhanahu va taolo umr bersa, tavfiq bersa, inshaalloh tugatamiz.